Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana kimga lazerda kesilgan teshiklar ham lazerda bo'ladi. Опалубка lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Farg'ona viloyati, Bo'yli tumani, Kamiteran qishlog'idan birinchi qo'ldan 1 metr 1 metrlik опалубка va 50 sent, 40 sent va zina опалубка lar ham bor. Kesma опалубка lar ham bor. Hozirgi bunisi balandligi 50 senti, uzunligi 18 metr, ikkita burchagi bilan 19 metr bo'ladi. Narxi 7 million 900 ming so'm, orqasiga 2 ga 2 ga 3 profil qo'yilgan, 1,5 стена li. Undan tashqari Lego опалубка miz корейский variantda bir-birini ustiga 100 ga 100 to'g'ri keladi. Xohlagan размер ingizda yasab beramiz. Narxi 50 lik опалубка miz 11 million so'm, 40 ligi 10 million so'm bo'lyapti. 1 metrlik опалубка miz 15 million so'm, qalinligi buniki 2 lik, bularniki 208. 60 lik опалубка miz 10 million so'm narxi. Orqasiga 2 ga 4 1,5 стена li profil qo'yilgan. O'sha uzunligi 18 metr, ikkita burchagi bilan 19 metr. Seysmo опалубка lar balandligi 27 santimetr, narxi 3,5 million so'm. Xohlagan размер ingizda to'g'ri kelaveradi. Mana burchaklariga burchaklari. Xohlagan размер da tushaveradi. Bundan tashqari zinalar bir komplekti 3 million so'm, 40 lik опалубка lar bor. Qalinligi 208, 2 3 profil qo'yilgan. Narxi 6,5 million so'm. Корейский Lego variantdagi mana опалубка, xohlasangiz tikkamachagiga, xohlasangiz shu bir-birini ustiga yonma-yon qo'ysangiz ham to'g'ri kelaveradi. Mana to'sqichlari. To'sqichlar qo'shib beriladi. Bundan tashqari o'q, съёмник, гайка lar ham bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Tayrot hammasidan bor. Мешалка ning запчасть lari ham bor. Мешалка lar rollisi mis motori 4 million 700 ming so'm. Hachimli variant, orqasiga упор lar qo'yilgan. Xuddi shuni alyumin varianti. Motori alyumin bo'lsa 4,5 million so'm bo'ladi, mana подшипник li variant. Orqasiga mana упор lar qo'yilgan hammasiga. Bu yoniga ham qo'yilgan. Birinchi o'rinda мешалка ning sheti ketadi. Ikkinchi o'rinda beti ketadi. Xohma variant bo'lsa. Ruchkali variant mis motor bo'ladigan bo'lsa 4 million 700 ming so'm, alyumin motor bo'ladigan bo'lsa 4 million so'm. 360 gradusli 0.20 kubali мешалка отмотка simiz mana 100% медный. Narxi 3 million 800 ming so'm, 0.20 kuba. Bundan tashqari aravalar оптом narxda. Aloqaga chiqaverasizlar.